Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan mana bu ajoyib ikkita sonni taqqoslaymiz. Darsni esa Murzoq O'ralov olib boradi. Demak, dastavval quyidagi sodda mushohada bilan tanishaylik. 7 ni 6 ga bo'lsak, birdan katta son chiqadi. 9 ni 10 ga bo'lsak, birdan kichik son chiqadi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, katta sonni kichik songa bo'lsak, birdan katta, kichik sonni katta songa bo'lsak, albatta birdan kichik chiqadi. Demak, mana shu ikkita ajoyib sonlarimizni o'zaro nisbatlaymiz. Agar natija birdan katta chiqsa, suratda turgani katta, natija birdan kichik chiqsa, mahrajda turgani katta hisoblanadi. 15 ning 29-chi darajasi. 29 faktorial barobar 15 ning 29-chi darajasini bir qaraylik. 15 ko'paytirilgan 15 ko'paytirilgan 15 va hokazo. Qoq o'rtasida 15 ko'paytirilgan va hokazo. 15 ko'paytirilgan 15 ko'paytirilgan 15. Bu yerda 14 ta 15 bor. Bu yerda ham 14 ta 15 bor. Va mana bu yerda bitta 15 bor. Natija jami 29 ta 15 borligini bildiradi. 29 ta 15 bor. 29 ta 15 ni mana shu tartibda joylashtirib chiqdik. Axir 15 ni 29-chi darajasida bu. Endi 1 ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan va hokazo ko'paytirilgan 15 ko'paytirilgan va hokazo 26 27 28 29 tarzida yozib olamiz. Endi mana bu bilan mana bu 2 ta 15, eng chekkadagi 2 ta 15 bilan eng chekkadagi 2 ta sonni nisbatga olamiz. Barobar 15 ko'paytirilgan 15 taqsim 1 ko'paytirilgan 29. Ko'paytiruv. Mana bu ikkalasi uchun esa, mana bu ikkalasi uchun bu ikkalasini olamiz. 15 ko'paytirilgan 15 taqsim 2 ko'paytirilgan 28. Navbatdagisi bu ikkalasi uchun 3 ko'paytirilgan 27 ni olamiz. 15 ko'paytirilgan 15 3 ko'paytirilgan 27. Va hokazo xuddi mana shu tartibda toki o'rtadagi songacha davom ettiramiz. 15 15 barobar. Endi sizga ma'lum do'stlar, bu yerda mana bu yerda sonlar ham 14, bu yerda esa 16 bor. Demak, shuni ham mana bu yerga kiritib ketishimiz kerak. Keyingi yozuvda albatta buni amalga oshiramiz. Mana bu 225 degani. 225 taqsim 29. Bu 225 taqsim 56. Natijada bu 225 taqsim 81. Ko'paytiruv va hokazo ko'paytiruv. 225 taqsim 14 ga 16 ni ko'paytiramiz. 14 ko'paytirilgan 16. Ko'paytirilgan 15 taqsim 15 barobar. Ko'rasiz, 14 ko'paytirilgan 16. 14 ni 16 ga bir ko'paytirib ko'raylik. 14 ni 16 ga ko'paytirsak, 24 2 dilda 6 8 14 va 4 2 2. 224 ga teng bo'lyapti.
220 to'rga teng bo'lyapti ushbu ifoda. Ya'ni mahraj borgan sari ortib boryapti. Mahraj borgan sari ortib boryapti, lekin ortib borgani qayergacha? 224 gacha. Ya'ni 225 bizning suratimizda hammasi 225 suratimiz. Mahraj esa ortib boryapti, chunki 1 ko'paytirilgan 29, bu 29 ga teng, 2 ko'paytirilgan 28, 56 ga teng, 3 ko'paytirilgan 27, 81 ga teng va hokazo. Mana bu yerda 14 ko'paytirilgan 16 gacha, ya'ni eng maksimalgacha 224 gacha boryapti. Demak, bularning har biri 225 taqsim 29 birdan katta. 225 56 birdan katta. Va albatta eng oxirgisini oladigan bo'lsak ham 225 taqsim 224 ham birdan katta. Faqat bitta mana bunisi birga teng bo'lib qolyapti. Qolgan hammasi barcha ko'paytuvchi birdan katta. Bu degani bu ifodamiz albatta birdan katta degani. Birdan katta. Yuqorida aytganimizdek, birdan katta bo'lsa, demak katta son yuqorida, kichik son esa mahrajda turibdi. Katta son suratda, kichik son mahrajda. Suratda bizda 15 ning 29-chi darajasi va mahrajda esa 29 faktorial. Bundan xulosa shuki, 15 ning 29-chi darajasi 29 faktorialdan kattaroq. Demak, ushbu ikkita ajoyib son jangida 15 ning 29-chi darajasi g'olib keldi. U kuchliroq va kattaroq.